Ramazan, buradaki Ramazan. Ramazan, buradaki Ramazan. Ramazan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz yurttaşlar, hürmetli mümin Müslümanlar, ekevkeler, yarı dostlar. Allah Ta'ala tepemizde turgan Ramazan-ı Şerif'ni hammamızga mübarek kılsın. Üşbu ayda gaflette kalmasdan, köp yaxşı ameller kılıp, Allah Ta'ala'ya yakınlık hasıl kılıp almaklığımızını Allah hammamızga nasip eylesin. Bizni üşbu hayırlı günlerge müyesser kılgen Allah Ta'ala'ya ise yaratgan mahlukatlarının adadıca hamdu sanalarımız bolsun. Bugün yine sizlerinin itibarınızda mene iftarlık dasturhanı etrafıda Ramazan sohbetleri Türküm kursatuğumuzun nöbetteki sanı. Üşbu sohbetlerimiz hammamız uchun xayrlik, manfaatlik bo'lishini Alloh taolo nasib aylasin. Alloh Rabbul Izzatning o'zidangina yordam so'ragan holimizda bugungi navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. Bugungi suhbatimizning mavzusi ro'zaning turlari. Ya'ni necha xil ro'za bor? Mana shu ma'noda bugun inshaalloh suhbat qilamiz. Ro'zani bir necha turlari bor. Ular quyidagilar. Birinchi lozim roza, ikkinchi harom roza, uchinchi makruh va to'rtinchi ixtiyoriy rozalar. Mana shu to'rt xil roza turlari bor. Albatta, bular ham o'zini mavzuni ichida bir necha qismlarga bo'linib, keng o'rganiladi. Inshaalloh qo'limizdan kelganicha bu rozalarni tushuntirishga harakat qilamiz. Birinchi lozim roza ham ikkiga bo'linadi. Ya'ni muayyan va g'ayri muayyan, tayin qilingan va tayin qilinmagan rozalarga bo'linadi. Tayin qilingan roza qaysi roza? Hammamizga ma'lum bo'lib turibdi. Tayin qilingan farz roza va tayin qilinmagan farz rozalarga bo'linadi. Tayin qilingan farz roza deganda, ha, siz tushunib turganingizdek, Ramazonni ado ro'zasi tushuniladi. Ramazon oyi kirishi bilan musulmon, sog'lom, balog'atga yetgan, muqim, ya'ni insonlar bo'lsalar, ularning zimmalariga Ramazonni shu ro'zasini ado qilishlik farz hisoblanadi. Endi tayin qilinmagan farz ro'za qaysi deyilsa, ha, biron bir sabab bilan Ramazonni ro'zasini tuta olmagan inson, ya'ni kasallik yoki ayollarning uzrlik kunlari yoki musofirchilik ma'nosida roza tutilmagan bo'lsa, Ramazondan tashqari qaysidir bir muyassar bo'lgan kunda ana shu kunni qazosini tutib berishlik tayin qilinmagan farz roza hisoblanadi. Keyingi navbatdagi roza turi o'sha lozim vojib roza turlari hisoblanadi. Lozim vojib bo'lgan rozalar ham ikkiga bo'linadi. Tayin qilingan vojib roza, tayin qilinmagan vojib rozalarga bo'linadi. Tayin qilingan vojib roza deb bir inson muayyan bir kunni roza tutishligini o'ziga nazr qiladi. Masalan, men Shavvol oyini 20-kuni roza tutaman, ana shuni nazr qildim deb niyat qiladi. Ana shu kuni, aynan Shavvolning 20-kuni roza tutishlik zimmasida vojib roza hisoblanadi. Ikkinchi, tayin qilinmagan vojib roza esa ma'lum bir kunni tayin qilmaydi. U inson aytadiki, mana shu ishim bitsa, men bir kun Alloh uchun roza tutishni nazr qildim deydi. U insonni zimmasiga shu ishi bitganidan keyin muyassar bo'lgan kuni bir kun roza tutib berishlik zimmasiga vojib bo'ladi. E'tiborli jihati shuki, bunda kun tayin qilinmagan bo'ladi. Qaysidir bir kuni tutib beradi, shu bilan zimmasidan vojib soqit bo'ladi. Endi muayyan kunni nazr qilib roza tutishni, demak, qasd qilgan inson
O'sha kuni nimadir sabab bo'lib roza tuta olmasa. Yuqorida biz misolini aytdik. Shavvol oyini 20-chi kuni roza tutishni nazr qildim dedi-yu, ammo Shavvolning 20-chi kuni bir sabab unga oriz bo'lib roza tuta olmasa nima bo'ladi desa, ana shu kunni qazosini tutish zimmasida vojib bo'ladi. Endi uni qaysi bir kuni o'zi muyassar bo'lgan kuni qazosini tutib qo'ysa, inshaalloh soqit bo'ladi. Endi yana bir vojib roza bor. Bir kishi roza tutishga qasam ichgan bo'lsa, zimmasiga roza tutishlik vojib bo'lib qoladi. Ana shu rozani ham tutib berishlik g'ayri muayyan ma'nodagi zimmasidagi vojib roza hisoblanadi. Ya'ni muayyan emas. Aynan bir kunda tayin qilib qasam ichmagan, roza tutaman deb qasam ichgan, kun tayin qilinmaganligi uchun u inson bir kun roza tutib bersa yoki qasam ichganichalik kun roza tutib bersa zimmasidan soqit bo'ladi. Va yana bir holat, bir kishi nafil roza tutib niyat qildi. Kunduzi bo'lganda nimadir sabab bo'lib rozasini ochib yuboradigan bo'lsa, bu inson shu amalga kirishgan vaqtda zimmasiga endi oxiriga yetkazishlik vojib bo'lgan edi. Buzib yuborganligi uchun shu kunni qazosini qachondir bir kun tutib berishlik ham zimmasiga demak vojib bo'ladi. Ya'ni kuni tayin qilinmagan vojib roza hisoblanadi. Endi kafforat rozalari ham vojib rozalar hisoblanadi. Kafforat inshaalloh o'zini bobida kafforatlarni batafsil bayon qilamiz. Bir inson zimmasiga kafforat vojib bo'lsa, u inson shu rozalarni tutib berishligi zimmasida vojib bo'ladi. Buni bajarmagan odam gunohkor bo'ladi. Buni bajarilsa inshaalloh zimmasidan soqit bo'ladi. Bu ham o'sha vojib rozalarni qatorida sanab o'tiladi. Shu bilan birga hajga borgan inson tamattu yoki qiron hajini niyat qilgan bo'lsa, bu albatta haj bobida alohida o'rganiladi. Ushbu haj turini bajargan inson demak qurbonlik qilishlikka qodir bo'lmasa, uning zimmasida ya'ni jonliq so'yishlik vojib bo'lar edi. Jonliq so'yishga qodir bo'lmasa, 10 kunlik maxsus roza bor. Ana shu rozani tutib berishlik zimmasiga vojib bo'ladi. Shu va shunga o'xshash yana bir necha vojib rozalar bor, ya'ni e'tikofga taalluqli bo'lgan rozalar bor, ihromga taalluqli bo'lgan rozalar bor, ya'niki ihromda, e'tikofda o'sha ihrom holida ov qilib qo'yganda zimmasiga vojib bo'ladigan rozalar bor. Bular albatta o'zini bobida haj kitoblarida yoki e'tikof boblarida o'rganilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Biz aytmoqchi bo'lganimiz asosan o'sha zimmaga tayin qilingan vojib va tayin qilinmagan vojib rozalar bor ekanligi. Alloh taolo mana shu ma'noda chuqur bilimga ega bo'lib, ularni ham yaxshi o'rganib bilib borsak, albatta bu foydadan xoli emas. Mana shu ma'nolarni eslatib qo'ymoqchi edik. Inshaalloh bugungi suhbatimizni savol-javob qismiga o'tishimizdan oldin kelasiga safarga suhbatimizda harom bo'lgan rozalar haqida suhbat qilamiz. Makruh bo'lgan rozalar haqida suhbat qilamiz va undan keyin inshaalloh navbatma-navbat suhbatimizni davom ettiramiz. Buguncha esa savol-javoblar qismiga o'tamiz. Alloh taolo hammamiz uchun ushbu savol-javoblarni ham xayrlik, manfaatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Qadr kechasida yaqinlarimiz bilan bir dasturxon atrofida kechani suhbatlashish bilan o'tkazsak bo'ladimi deb savol berishibdi. Albatta, bugungi kundagi holatimizdan kelib chiqib bu savol dolzarb hisoblanadi, chunki ana shunday holat, ya'ni dasturxon ustida jamlanib o'tirib Laylatul Qadr kechasini kutishlik odat tusiga kirib boryapti. Lekin aslida Laylatul Qadr oyati karimada kelgan kabi 1000 oydan afzal kecha hisoblanadi. U kechani haqida juda ko'p hadislar kelgan. Ana shu hadislardan xulosa qiladigan bo'lsak, Imom Buxoriyda Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda
Rasul akram sallallohu alayhi va sallam kim Laylatul Qadr kechasini iymon bilan savob umidida qoim bo'lib o'tkazadigan bo'lsa, o'tgan gunohlari kechiriladi deb marhamat qilganlar. Shu nuqtai nazardan bu kechani fursat bilishlik kerak bo'ladi. Gunohlarni kechirilishiga sabab bo'ladigan ishlarni qilishlikka musulmon kishi haris bo'lishligi kerak. Chunki bu yilda bir keladigan kecha, uni qaysi kechaligi to'g'risida ko'p hadislar kelgan, lekin mana shu Ramazon oyini oxirgi 10 kunligida uni qidirishlik tavsiya qilinadi. Xususan juftdan toqqa o'tar kechalari. Shu nuqtai nazardan ana shu kechalarda ulamolarimiz tavsiya qilgan bir necha amallarni ro'yobga chiqarishga harakat qilish kerak bo'ladi. Hadis sharifda kelgandek, tunni qoim bo'lib o'tkazishlik asosiy bir ishlardan hisoblanadi. Boshqa hadis shariflarda keladi, kim xuftan namozini jamoat bilan o'qiydigan bo'lsa, kechani birinchi yarmini bedor o'tkazgan bo'ladi deyiladi. Shu bilan birgalikda yana boshqa hadis sharifda kim bomdod namozini jamoat bilan o'qiydigan bo'lsa, tunni qolgan yarmini bedor o'tkazgan kabi bo'ladi deyilgan. Shu nuqtai nazardan ulamolarimizning tavsiyalari Laylatul Qadr deb bilinadigan kechalarda imkon darajasida xufton namozini, bomdod namozini jamoat bilan o'qishlik kerak bo'ladi. Xususan bugungi kunlarda mana taroveh namozlarida ishtirok etib turibmiz. Qur'onni barakotidan nasibador bo'lish nuqtai nazardan taroveh namozlarimizni ham imkon darajasida o'qishligimiz tavsiya qilinadi. Undan tashqari bu kechada gunohlarni mag'firat qilinishligini so'rab tavba qilishlikka harakat qilish kerak bo'ladi. Oysha onamizdan rivoyat qilingan hadis sharifda u kishi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga: "Ey Rasululloh, men agar shu kecha Laylatul Qadr kechasi deb bilsam, qaysi duoni qilishligimni menga tavsiya qilardingiz? Siz nima deysiz?" degan ma'nodagi savolni berganlarda Rasul akram sallallohu alayhi va sallam: "Allohumma innaka afuvun tuhibbul afva fa'fu anni" degan duoni qilgan deydilar. Ya'ni ma'nosi: "Ey Alloh, sen albatta gunohlarni kechiruvchi zotsan, gunohni kechirishni yaxshi ko'rasan, meni gunohlarimni kechir" degan ma'nodagi hadisni ko'p aytishni tavsiya qilinadi. Shu yuqorida aytib o'tilgan hadisga muvofiq. Shuning uchun imkon topdi musulmon kishi mana shu duoni qayta-qayta aytishligi tavsiya qilinadi. Shu bilan birgalikda Ramazon oyi Qur'on oyi hisoblanadi. Qur'on nozil qilingan oy hisoblanadi. Shuning uchun ko'proq qiroat, Qur'on qiroati imkon darajasida arabiy lafzlarda ana shu qiroatni qilishlik kerak bo'ladi. Undan tashqari bu fursat bo'lganligi uchun, bir barakotli kecha bo'lganligi uchun inson o'zini dunyosi va oxirati uchun manfaatli bo'lgan narsalarni shu kechada so'rab olishligi maqsadga muvofiq bo'ladi. Lekin savol egasi aytganlardek, dasturxonning atrofida yig'ilib taom yeb, suhbat qurib, bu kechani o'tkazishlik, bu kechani zoya qilishlik bilan barobar bo'ladi. Shuning uchun taomni o'z vaqtida yeb, qolgan paytda shu ibodatlar bilan mashg'ul bo'lmoqlik maqsadga muvofiq bo'ladi. Albatta, bu kechada oila davrasida o'tkazishligi, xususan oila boshliqlari farzandlariga ham, ahli ayollariga ham o'zlari bosh bo'lib, o'rnak bo'lib shu holatda kechani o'tkazmoqliklari maqsadga muvofiq va talab qilinadigan ish hisoblanadi. Alloh taolo hammamizga bu kechalarni o'zi rozi bo'ladigan holatda o'tkazishimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Amin. Inshaalloh yaxshi niyatlar amalga oshsin. Ustoz rahmat javob uchun minnatdorchilik bildiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bugun siz bilan Qadr kechasi, insonning umri, kechalarning eng yaxshisi haqida so'zlashamiz. Jabroil alayhissalom Qur'oni Karimni olib tushganlari uchun farishtalarning eng afzali bo'ldi. Qur'oni Karim Muhammad alayhissalomga nozil bo'lgani uchun Muhammad sallallohu alayhi va sallam xaloiqning eng afzali bo'ldilar. Qur'oni Karim ummati Muhammadga nozil bo'lgani uchun ummati Muhammad ummatlarning eng yaxshisi bo'ldi. Qur'oni Karim Ramazon oyida nozil bo'lgani uchun Ramazon oyi oylarning eng yaxshisi bo'ldi. Qur'oni Karim
Qadr kechasida nozil bo'lgani uchun Qadr kechasi kechalarning eng yaxshisi bo'ldi. Ana endi o'sha Qur'oni Karim bizning qalbimizga nozil bo'lsa, qalbimizga kirib borsa qanday yaxshiliklar bo'lar ekan. Bular haqida bugun aynan Qadr kechasi kunlarida, Ramazon kechasi kunlarida tafakkur qilishimiz, shunga mos va xos amal qilishimiz, duolar qilishimiz kerak bo'ladi inshaalloh. Ulug'lardan biri shunday deydi: "Men tashqariga boshqalarga salom berishligim uchun va boshqalar menga salom berishlari uchun chiqaman." Bu qanday ham yaxshi odat. Salom berishlik haqiqiy mu'min musulmonning odobidan hisoblanadi. Salom bergan inson salom berayotgan insoniga tinchlik, xotirjamlik, yaxshilik tilaydi. Alik olgan inson ham sizga ham shunday bo'lsin deya unga ham yaxshi ezgu niyatlar, tilaklarni bildiradi. Biz Ramazon oyida, Qadr kechalarida salomni keng yoyishimiz va buni amal jihatidan mustahkam egallashimiz va boshqa oylarda ham salomni eng go'zal beruvchilar, salomni eng yaxshi beruvchilar sifatida bo'lishligimiz kerak inshaalloh. Siz ham, biz ham hoziroq birinchi ko'rgan insonimizga salom emas, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh deb salom beradigan bo'lsak, haqiqiy savobga, salomning savoblariga erishamiz inshaalloh. Alik oluvchi ham va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh deydigan bo'lsa, u ham xuddi shunday savoblarni ziyoda qilgan holatda o'zi bu savoblarga ega chiqadi. Biz Ramazon oylarida, Qadr kechalarida salomni mustahkam bir odob, xulq, odatga aylantiradigan bo'lsak, qolgan 11 oyda ham bu amalimiz mustahkam bo'ladi. Shunda biz ummatning eng yaxshi salom beruvchilari, yurtning, xalqning eng yaxshi salom beruvchilari sifatida bo'lamiz va salomning muborak savoblariga erishamiz. Agar siz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh desangiz, 30 ta savobni olasiz. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh deb salomga alik olgan inson ham ana shunday savobga, ajrga ega bo'ladi inshaalloh. Demak, biz ham ana shunday savob umidida, yaxshilik umidida, islomning shiorlari bo'lgan salomni bir yoyish umidida sizlarga salom beramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ro'zador odam tish pastasi bilan tishini tozalasa bo'ladimi? Ro'zador odam tish pastasi bilan tishini tozalashligini ulamolar makruh qaror berganlar. Chunki halqumga o'tib ketib qolish ehtimoli yuqori bo'lganligi uchun bundan saqlanishni tavsiya berganlar. Ro'za tutayotgan odam saharlikni qilib bo'lib, hali og'iz yopishdan avval tishlarini yaxshilab tozalab, poklab qaytib tishni, ya'ni pasta bilan yuvishga ehtiyoj qoldirmasdan ana undan keyin og'izni yopsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Bordi-yu, o'sha tish pasta bilan tishni tozalab turilgan vaqtda halqumga o'tib ketib qoladigan bo'lsa, shu bugunlik roza bekor bo'ladi, buziladi. Demak, keyin qazo tutib berishlik lozim bo'ladi. Ukol qilish bilan roza buziladimi? Xo'p, bu ham har yili Ramazonda beriladigan savol. Albatta, bugungi kun insonlari ushbu savolni javobiga juda ham ehtiyojlari bor. Chunki bir oz bemorchilik bo'lishi mumkin, ammo roza tutishga qudrati yetadi bir inson. Shu vaqtida ukolini olib tursa, bemalol roza tuta oladi. Endi shu ukol rozaga xalal beradimi? Ya'ni rozani buzadimi yo'qmi degan o'rinlik savol. Ulamolar aytadilarki, rozani teri ostiga ukol qilish bilan buzilmaydi. Ya'ni
Bunga misol tariqasida o'sha eski fiqhiy kitoblarimizda bir insonni ilon yoki chayan chaqib olsa, ro'zasi buziladimi desa, buzilmaydi degan fatvo bor. Xuddi shunga o'xshab, terini ostiga qilingan ukol ro'zani buzmaydi deganlar. Endi shu o'rinda yana bir savolni davomi desak ham bo'ladi. Tomirga olingan ukolchi degan masala bor. Bunda ham ulamolarning katta qismlari tomirga olingan ukol ham ro'zani buzmaydi deganlar. Ba'zan bir jamoa ulamolar tomiriga qilingan ukol ro'zani ochish ehtimoli bor deganlar. Shuning uchun imkon qadar musulmon odam iftorlikdan keyin va saharlikdan avval o'sha tomirga olinadigan tomchi ukollarni o'sha paytga to'g'rilasalar maqsadga muvofiq bo'ladi. Bir oz bo'lsa-da shubha qolmasdan, shubhadan xoli holatda ro'za tutadilar. Tish oldirsa ro'za ochiladimi? Xo'p, tish oldirsa ro'za ochilmaydi. Tish oldirganidan keyin milkdan chiqadigan qon tomoqqa o'tib ketadigan bo'lsa ro'za ochiladi. Ammo tish oldirish bilan, tish qo'ydirish bilan ro'za buzilmaydi. G'arg'ara qilish bilan ro'za ochiladimi? G'arg'ara qilish bilan ro'za ochilish ma'nosi o'zi umumiy qoida shuki, halqumdan o'tib ketsa ro'za ochiladi. G'arg'ara qilganda halqumdan o'tib ketib qolsa ochiladi. O'tmaydigan bo'lsa ochilmaydi, ammo g'arg'ara qilishlikni ulamolar makruh deganlar. Sababi o'tib ketib qolishligi, ya'ni halqumga ketib qolishligi xavfi yuqori bo'lganligi uchun g'arg'ara qilmaslik tavsiya etiladi. Esdan chiqarib yeb ichgan odam esiga tushgach taomlanib qo'ysa, ro'zasi ochiladimi? O'zi aslida ro'zani ochib yuboradigan amallar insondan 3 xil holatda sodir bo'ladi. Birinchisi yuqorida aytdik, esdan chiqarib yeb ichib qo'yadi yoki shu amalni bajarib qo'yadi. U inson esiga kelgan onda shu ishidan to'xtasa, ro'zasi ochilmaydi, davom etaveradi. Alloh taolo u insonni yediribdi, ichiribdi deganlar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam. Ikkinchi xatoan bo'ladi. Xatoan. Yuqoridagi savolda berildi. Og'zini chayqayotgan vaqtda qasd qilgani yo'q, xatoan suv ketib qoldi. Bu insonning ro'zasi ochiladi, ammo qasddan bo'lmaganligi uchun kafforat lozim bo'lmaydi. Uchinchi, bilib turib qasddan yeb ichib yuboradi yoki ro'zasini buzib yuboradi. Tutilgan ro'zani qasddan buzib yuboradi. Ana bu odamni ishi og'ir bo'ladi. Zimmasiga shu kunni qazosi lozim bo'ladi va ortidan, demak, paydarpay 2 oy kafforat ro'zasini tutib berish ham zimmasiga lozim bo'ladi. Endi yuqorida aytilgan savol, bir inson yeb ichib turganida birdan esiga tushib qoldi. Endi ro'zam ochilib ketdi-da deb o'yladi, ya'ni bilimsizlik qildi. Aslida shu yerda to'xtasa ro'zasi ochilmagan edi. Bu inson ro'zani, demak, fiqhini bilmadi. Ro'zam ochilib ketdi-da deb yeb ichib yuborsa, bu inson bir kuniga bir kun qazo qiladi, ammo kafforat lozim bo'lmaydi. Shuning bilan ushbu ko'rsatuvimiz ham nihoyasiga yetib bormoqda. Iftorlik dasturxonlari tayyor bo'lyapti. Azizlar, iftorlik dasturxonini ustida o'tirib, yemasdan, ichmasdan shu yegulikka, dasturxonga termulib, Allohni zikr qilib o'tirishlik ham bir ibodat. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bu ibodatlarni ajridan mahrum qilmasin. Azizlar, yana bir haqiqatni eslab o'tishimiz kerak. Mana shunday diniy, ma'rifiy suhbatlar televideniyada xalqimizga taqdim qilinishligi albatta bu Allohning ulug' ne'matidir. Mana shunday ne'matga muyassar qilgan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. Albatta yurtimizda bo'layotgan islohotlarning natijasi bu. Yurtimizda diniy ma'noda bir qancha islohotlar bo'ldi.
bo'lyapti, davom etyapti. Alloh taolo ziyoda qilsin. Alloh taolo yurtimizni qiyomat kunigacha omonlik yurti bo'lib, yurtimizda mana shunday go'zal ibodatlar, yaxshiliklar barqaror bo'lib turishini nasib aylasin. Azizlar, kelasigi safar, kelasigi suhbatlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Masilka, siz bilgan tam. Ramazon, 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 Ramazon.